23 iyun kuni kutilayotgan ob-havo ma'lumoti bilan tanishing. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, video ostiga birdan like va podpisatsiya tugmalarini bosib qo'yishni unutmang. Respublikamizda havo biroz bulutli bo'ladi. Kunning ikkinchi yarmida biroz yomg'ir yog'adi. Momaqaldiroq bo'lishi mumkin. Shamol shartdan 7-12 ms tezlikda esadi. Harorat kechasi 20-25 daraja, kunduzi 34-39 daraja issiq bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.